buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasida o'tgan 2023 yil davomida jinoyat va huquq huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilindi jarayonlarda yutuqlar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokama qilinib 2024 yilda bajarilishi muhim bo'lgan vazifalar rejasi ishlab chiqildi shuningdek o'tkazilgan matbuot anjumanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolarining ham ishi o'rganildi yil davomida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar yo'l qo'yilgan kamchiliklar erishilgan yutuqlar va natijalar muhokamasi bilan bir qatorda ommaviy axborot vositalari vakillari jurnalistlarda blogerlarda shuningdek viloyat ichki ishlar boshqarmasining jamoatchilik kengashi a'zolarida yig'ilib qolgan savollarga batafsil javoblar berildi kelgusida aynan buxoro viloyatida tizimimizni yanada shaffof oshkora olib borish tizimda xodimlarimizni yanada yaxshiroq ishlashga undovchi bir qator loyihalar taklif qilindi viloyat ichki ishlar organlari faoliyati mavjud kamchiliklarni bartaraf etish mahallalarni jinoyatdan xoli xavfsiz hududga aylantirish borasidagi faoliyat samaradorligi o'rganilib aholini qiynayotgan muammolarni joyida hal etish choralarini ko'rish muhimligi ta'kidlandi qizil toifadagi mahallalarni jinoyatdan xoli hududga aylantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilindi mahallalar hududida o'g'irlik va firibgarlik tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlar yo'l transport hodisalari plastik kartalardan pul yechib olish va o'g'irlash bilan bog'liq jinoyatlarni kamay maqsadida hamkorlikni kuchaytirish borasida tavsiyalar ishlab chiqildi